Yana bir bor xush kelibsiz kanalimga. Mening ismim Turdiyev Ziyobek. Hozirgi kunda ACCA yo'nalishi bo'yicha Oxford Brookes institutining bakalavr bosqichida tahsil olyapman va o'tgan safar aytganimdek, sentyabr oyida, ya'ni 9-chi va 10-chi sentyabr kunlari menda ikkita imtihon bor. Bu 9-ta imtihondan ikkita, ya'ni o'tgan safar aytgandim, hozirgi kunda 3-ta bir birinchi va ikkinchi, uchinchi bosqichlarni tugatganman va hozirgi kunda 7-chi va 9-chi bosqichida imtihonim bor sentyabrda. Bugun 2 sentyabr, Mustaqillik bayramimizning 2 kuni. Imtihon yaqin o'quvchilarga bayram emas, shuning uchun biz o'qishda davom etamiz, chunki imtihon yaqin. Bugungi bajaradigan vazifalarimiz, men o'tgan safar ham ko'rsatgandim, men Notion programma orqali kunlik rejalarimni tuzib boraman. Bu haftalik qiladigan ishlarim. Bu yerda bajarganlarim bugun payshanba bo'lsa, BBC yangiliklaridan eshitdim, TikToks'dan ham eshitdim. Bu asosan har xil fikrlar, yangi fikrlar jamlash uchun bu TikToks'larni eshitaman. Interview yoki TikToks. Audiobook. Hozirgi kunda 2 eshik orasida audiobookni eshitib kelmoqdaman va reading book buni bugun harakat qilaman, chunki planimda bor bu. Xo'p, ona tildan qildik, bajardik. Movie, kino ko'rdim. Darvoqa hozirgi kunda Yunus Emirov serialini ko'rib olmoqdaman. Menga juda yoqdi. Sizga ham tavsiya qilaman. Hali bu haqida ham video olaman. Xo'p, upload bu shanba kuniga. Gym bordik. Xo'p. Pray hali kun tugamadi. Xo'p, nose exercise buni bajardim. Xo'p, hozir faqat mana shu 2-ta, ya'ni F7 hamda F9 dan 63-ta va 55-ta misol yetishim kerak. F9 dan boshlayman hozir, 55-ta bo'ladi. F9 da kelganim oxirgi marta 145-chi misol va shu bilan birga, shu bilan 100-i nechmasam belgilab qo'ydim boya. Ha, mana 195-chi misolga yetishim kerak. Xo'p, sekin boshlaysiz endi donasi. Bu mana shu 2-ta 55-ta hamda 55 hamda 63-ta misol yetishim kerak. Xo'p, ko'p vaqt cho'zmaymiz. Qani endi shunda boshladik. Bu o'tgan safargi daqiqa 25 minut dars qilaman va 5 minut ozgina dam olaman, ya'ni miyani salgina dam oldirish uchun. Chunki miyani zo'riqtirib qo'yishimiz bugun 25 daqiqa. Bu ideal vaqt miyani zo'r fokus berib ishlashiga. Mana 25 minut ketdi. Hop, telefonni bu yerga qo'yib qo'yamiz.
Thank you.
And there's cover greater than one and gearing.
181 misol bilishim bo'yicha men bu bilan bir xonaga 178 bilan. Mana shu bilan. Actually, I haven't read this. Actually, I haven't read this chapter, so I need to look at this. Okay, let me try. But I will read one more time.
Xo'sh, buni tugatdik endi. F9 dan bajaramiz. F7.
Neyse aman. 2 saat tükat değil. Saat 10 yarım buldum. Erte geri turş geri çünkü erte geri taraf kendine bitti mukbar. Ve bu dükkanı kâmi deyip 3 saat vaxt gireydi yani. Bir taraf ders ki varış ki uçan hazır. Demolaman ve yurtta gel talep. Dur ders ki varış gireyim. Rahmet acıdık vaxt izge. Asasisi bugünkü planlar kısmı bu sebebi beceri oldum. F9'dan F7 sal buldum. Sal durup. Dediğim bu erteki haberim bu. Erteki 2 günde okuşum gereği. Kanalga obuna bo'lishni unutmang. O'tgan safar ko'rsatgandim. Atiga 5% odam kanalga obuna bo'lgan tarzda ko'rmoqda ekan. Agar kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz, men juda ham xursand bo'lardim.